Assalomu alaykum YouTube kanal obunachilarimiz. Xudo xolasa mana bitta HP noutbukini klientimizga qilib beryapmiz. Ryzen R7 5825U protsessorligini. Xo'p, buni ochib obzor qilib beramiz, xudo xolasa. Karobkasiga kelgan bo'lsak, karobkasi mana buni upakovkada bo'ladi. Xo'p, buni komplekt ichida faqat bir dona zaryadnik bilan bitta kabeli chiqadi xolos, boshqa ishda bo'lmaydi. Ko'pchilik mishka momo aka deyishadi. Bunaqa narsa yo'q bunda. Xo'p, buni ochamiz hozir. Mana komplektda bitta zaryadnik, ikkita kabeli chiqadi. Bitta Yevropaga, bitta o'zimiz esingi davlatlardagi ikkita kabel chiqadi. Upakovkada turibdi mana plombalar. O'zini zavodskiy plombalari mana. Mazza. Ustidagi nimasi material karbonov yig'ilgan. Juda ham chiroyli. Xo'p, atpechatga qo'yilgan bunga yangi modeliga. Kirilchalar yo'q ekan, faqat Yevropaga eksport bo'lgan varianti bu. Xo'p, buni o'zida 1000 GB HDD bo'ladi. Bunga xo'p, 120 TB SSD qo'yib beramiz, plus yana qo'shimcha qilib. Xo'p, xarakteristika kelgan bo'lsak, HP 255 G9 156. Xo'p, AMD Ryzen R7 5825U 8 GB operativka bo'ladi, 1000 GB HDD bo'ladi. Homiga SSD qo'yib beramiz hozir. Xo'p, buni ichini ochib oldik mana. Xo'p, o'zida bitta HDD 1000 GB'li mana. Hozir mana ikki bitta ham ikki qo'yib beramiz. Ham ikki qo'yib beramiz, chotka qilib. Xo'p, M2ga keladigan bo'lsak, HP firmani X900 M2 seriyasini qo'yib beryapmiz. O'zining zavodskiyini qo'yib beryapmiz. Tezligi juda ham yaxshi. Mana shuni ustunovka qilib beramiz. M2'miz mana. Shu ustunovka qilib beramiz endi. Xo'p, mana ustunovka qilib qo'ydik mana. Mana bitta 120 TB SSD'miz, keyin 1000 GB o'zini qo'shimcha xotirasi bo'ladi bunda. Xo'p, bunda o'zidan boshlaymiz endi. Ustunovkani boshladik. Xo'p, kompyuterimiz tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasi chiroyli qilib mana. Juda ham zo'r chiqdi. Yaxshilar ham ishlabdi. Xo'p, xarakteristikasi kelgan bo'lsa, yana bir bor ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana AMD Ryzen 7 5825U protsessori, 8 GB operativka. Xo'p, kengisiga kelgan bo'lsak, mana 120 TB SSD qo'ydik. 1 TB xotira turibdi o'zida. Xo'p, kengi nimalarni ko'rsatib o'taman. Xo'p. 8 ta yadro bo'ladi mana, 16 ta pato bo'ladi. Juda ham kompyuterimiz kuchli. Kech pamet 16 MB ekan. Protsessori juda ham zo'r ekan Ryzen'da. Xo'p, xullas shunaqa xizmatlar, noutbuklar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xizmatlarimiz yoqqan bo'lsa, like va kommentariyalar yozishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. E'tiboringiz uchun rahmat.